Assalomu alaykum, hurmatli Marhamat Chorva kanali obunachilari, hurmatli sigir chorva ishqibozlari, aka ishqibozlar, bugun sizlarga Andijon viloyat Marhamat tuman Qipchoq mahallasida akalar sotiladigan ikkita enabola, ikkita bo'g'oz molimiz bor ekan. Shular bir qator obzor qilamiz. Videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, bir nonadan like bosib, obuna bo'lmay kuzatayotganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Qadrdonlar, bugungalikka sizlarga kuchli variantlardan 4 dona topib qo'ydik. Xudo xolasa, ustani chaqirsa Sherbek aka ma'lumotlar berib o'tib ketasiz aka. Assalomu alaykum. Siz charchamayapsizmi? Bir vosita ma'lumotlar aytib o'tib ketasiz aka. Bolani ovoz. Bolani ovoz. Nechinchisiga? Birinchi qorin. Birinchi qoringa. 7 ta 8 ta suti bor. 8 ta sutga. Bo'ylari 127 128 plus minus. 127 128. Tishi 2 kurak. Bu bolani ko'rib qo'ying. Bola ham o'zi 20 millionlik novvos ekan, a? Novvoscha. Ammo kuchligidan ekan, jigarlar parodaga qo'yilgan ekan, shivi. Unaqa oldi qosh gaplari yo'q. Yaqin aytaman, sunnatga o'tib beraman. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Vohadagi jigarlar ham aloqaga chiqib kelishilgan hol. Narxi 45 million kami bor. 45 million so'm kami bor, telefon qilaveradi aka pastki nomerlarga. Bo'ldi. Keyingiz voy dod sementalar. Bola ham o'zi kami o'zi 25 lik ekan. Bo'ldi mana. Bolani qaranglar, voy dod. Holatlarni ko'ring. Uni qarang jigar, uni qarang. Birinchi bola. Ena bola, birinchi bolasi. Bo'ylari 1.30 plus minusida bo'ldi. 1.30 plus minusi. Tishi ikkita. Tishi ikkita. Bolani ko'ringman, pachkasi nima qarang, chiroyli ko'rsat. Bolani qaranglar, voy dod. Bolani o'zi haqiqatda 2000 dollarlik ekan jigarlar. Mana. Yopishtirib ayting buni ham, talashmaydigan qilib. 50 million, 60 million yo'q. Ha. 47 million vodiy bo'ylab dastlabki. Nadimi? Qo'lingizni bering. 45 million so'm kam bor, 2 million berasiz obunachilarga. 46 million sunnatini qilib beraman, telefon qilishsin. 500 million bering aytganingizdan 45 million 500 ming so'm. 45 million 500 ming. Bor baraka. Qadrli bola 2000 dollar o'zi. Molni qaranglar, haqiqatda kuchli ekan. Suti nechta aka buni? Suti bolasi ham yuribdi, buni sog'gan. Buni sog'ilgani yo'q jigarlar. Bolasi ham o'zi 2000 dollar ekan. Jigarlar bexijolat telefon qilaverasizlar. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi sementallar originali jigarlar mana. Bo'ylari ham kelishgan ekan, ammo bor. Silishim. Keyingisi aka bo'g'ozmi bunisi? Bo'g'oz. Shvetni qaranglar, jigarlar, voy dod. Mashalloh deb bo'lsa, qadrdonlar buni qaranglar. Birinchisiga ham aka bu ham? Birinchisiga bo'g'oz. Birinchisiga bo'g'oz. Necha oylik kunligi qolgan? Bo'ldi, qadrdonlar shvet qaranglar, mo'l. Voy dod degizdirib olasizlar. Mana. Uni qaranglar. Mana bu baklarni qaranglar. Voy dod. Tishi ikkita. Tishi ikki kurak. Puli-chi? 1.30 atrofida. Puli. Shirin joyi. 48 million. Ya, qimmat aytib yuboryapsiz aka. Toza shirin. Menga qarang, 2 million deb berasiz mana shu molingizdan, bo'ladimi? Telefon qilishsa. Bor baraka. 2 million so'm kam bor. Keyingisi gibrid. Gibrid, rossiyskiy toza mana. Mana qaranglar, voy do. Necha oylik aka bu? Bu ham yaqin bo'g'oz. Bu ham yaqin bo'g'oz. Mana, yaqin bo'g'oz. Mana qaranglar, jigarlar sement taqib. Yuvoshlari. Yuvoshlar o'ta yuvosh aka, bexijolat aka. Puli nechi pul? Bu ham ashga telefon qilishaversin Jalolda. Pastki nomerlarni qoldirasiz. Puli nechi pul aka? Pulini ayting, shirin joyi. 8 deyman-da, buni ham jigar. Ya, unadimi? Balat aytib yuboryapsiz aka. 46 milliondan kami bor telefon qilishsin ikkalasiga. 46 million so'mdan kami bor akalar, telefon qilaverasizlar, bexijolat. Andijon viloyat Marhamat tuman Qipchoq aka, dehqon akamiz o'zidan. Kami ko'p emas, telefon qilib olib 30 million beraman. Suda deyishmasin. Bo'ldi. Jigarlar 2000 dollar novvos ko'rsatib qo'ying. Mana, novvos qaranglar, haqiqatda kuchli ekan, bor mana. Toza sementa. Bir donadan lakni bosib turaverasizlar, qadrdonlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.